shuning uchun alloh subhanaau va taologa bo'lgan munosabatda hatto tavbangizda qalbingizga qarang tavba qilyapsiza nadomat qilmayotgan bo'lsangiz tavbangiz yolg'on bo'ladi o'sha tavbaga yana tavba qilish kerak bo'ladi olloh kechirgin deyapsiz lekin ichingizda achinish yo'q kechirgin degan gapingiz yolg'on kechirgin degan gapingizga yana kechirim so'rash kerak bo'ladi to qalbingizni tubidan nadomat chiqquncha mana shu alloh taolo bilan bo'lgan muomalani negizi shu yerda bo'ladi kishi shuni topsa alloh subhanahu va taologa qalbidan amal qilishga o'tsa ana o'sha kishini hamma amali dunyoda barakali bo'ladi hamma amali oxiratda ajri mukofot bo'ladi ana kishi shu kishi siddiqlardan bo'ladi ana shu kishi payg'ambarlar bilan birga bo'ladi shunga ishora qildilar rasululi akram alayhissalotu vassalam abu bakr dedilar siddiq akbar sizlarda namozi ko'pligi ro'zasi ko'pligi sadaqasi ko'pligi bilan o'zib ketgani yo'q qalbida o'rnashgan bir narsa bor o'sha bilan o'zib ketgan dedilar o'sha bir narsa shu qadar nozik narsaki so'z bilan ifodalab bo'lmaydi o'sha uchun bir narsa dedilar shayin bir narsa borki dedilar hatto rasuli akram alayhilotu vasalom ifodalamadilar o'sha nimaligini ixlos muhabbat taslimlik va hokazo ma'nolarni jamlanmasi u u bitta so'z bilan ifodalash qiyin uni o'shaga borganda biladi inson uni topib so'z bilan ifodalab aytish qiyin narsa yana bu, Ay bu yerda aytyaptilarki namozi ko'pligi sadaqasi ko'pligi ro'zasi ko'pligi bilan o'zib ketmadi deganlaridan asli namozi ro'zasi sadaqasi ham ko'p degani chiqadi u <laughs> degan o'ylamangki men amal qilib yotsam ko'nglim pok bo'lsa o'tib ketaman ekan deb o'ylamang yo'q sizlar abu bakr siddiqni bizdan o'zib ketganligi namozi ro'zasi zakotidan sadaqasidan deb o'ylayapsizlar chunki o'sha amallari sizlarnikidan ko'p to'g'ri u lekin o'zdirgan narsa bu'lmas qalbida o'rnashgan bir narsaki o'sha narsa bu amallarda sizlardan o'zdirib yubordi asli uni namozini ko'paytirib yuborgan narsa o'sha ma'no zakot sadaqotlarda sizlardan o'zdirib yuborgan ma'no ham o'sha ma'no o'sha fidokorlik ma'nosi qalbidagi amallarda sizlardan o'zdirib yuborgan ma'no o'sha ma'no lekin o'zdirgan narsa mana bu amallar emas o'sha haligi o'sha amallarga undagan ma'no shu amallarni undan sodir qilgan ma'no bor qalbida o'sha ma'no bilan o'zib ketgan o'ylamanki abu bakrdaqa hamma molini berib yuborsam yetib olaman deb o'ylamang yo'q abu bakrni shu amalga undagan ma'no topilsa qalbingizda keyin molingizni hammasini bersangiz abu bakrdaqa ka, keyin unga yetib olasiz ammo molni hammasini berish bilan yetolmaysiz boringizni berib yboring nima qoldirding uyingda de dedilar olloh uchun hamma narsasini olib chiqib beriuborgan paytda alloh va rasulini va'dasini qoldirdim dedi hech narsa qolgani yo'q uyda yegan bir burdamdan qolmadi hammasini berib beribyubodilar hamma narsangizdan kechib oling siddiq bilan teng bo'laman deng bo'lolmaysiz siddiqni o'sha ishga undagan qalbidagi ma'no sizda hosil bo'lib o'sha ma'no o'sha ruhdan kelib chiqib boringizni bergan bo'lmasangiz agar u ma'no qayerdan topiladi u iymon bilan amal bilan taqvo bilan surunkali tazarruh bilan topiladi xolos